Aybim bor. Shuni boshdan aytib qo'yganim yaxshi. Xo'sh, nima aybing bor? Siyg'omisan, tutqanomisan? Aybim shuki, yoshligimdan odat bo'lib qolgan. Har zamonda shu bexosdan yolg'on gapirib qo'yaman. Shunda koymasangiz bas. Xizmat haqqi mayli, siz aytgancha bo'la qolsin. O, bu bachcha qarang. Ja, quv ko'rinasan, ha? Mayli, mayli. Lekin yolg'onni kamroq gapir. Xo'p bo'ladi, boy ota. Birinchi zarbda tizzagacha. Ikkinchi zarbda belgacha. Ana nima degandim? Ana aytmaganmidim shunaqa? Uchinchi zarbda yelkagacha. Ana men nima degandim? Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor yor. Otim og'riq, manzil uzoq, yetolmayman yor.